Assalamu alaikum. Bugünkü planımız turistik biznes kararlı planından. Turizmde biznes rejim ve onun rolü hakkında gelip etmemiz. Hoş, özü biznes rejim numan. Biznes rejim. Turizm ve mehmanxona xo'jaligi korxonalarini tashkil qilish va uning faoliyatini yuritish yoki biron bir tijorat loyihasini amalga oshirish uchun mo'ljallanayotgan xatti-harakatlarni o'z ichiga oluvchi hujjat hisoblanadi. Uning asosiy vazifasi turizm va mehmonxona xo'jaligi korxonalariga o'z imkoniyatlarini baholash, bozordagi istiqbollarini, zaruriy xarajatlarni aniqlash, korxona faoliyatini birinchi yillarda suv ostidagi toshlarni aniqlash hamda mazkur faoliyat turining foydali yoki zararli ekanligini baholash ko'rsatkichlari yordamida hisoblash va yordam berish hisoblanadi. Xo'sh, biznes reja tuzish jarayonida biz bir nechta bo'lim mavjud. Bo'limlarga to'xtalmasdan oldin biznes reja o'zi nima? Biznes reja bu maqsadli faoliyat hisoblanib, bu jarayonda har bir korxona o'zining kelajakdagi rejalari, xarajatlari va oladigan daromadlari to'g'risida aniq bir hujjat hisoblanadi. Xo'sh, biznes reja tuzishdan maqsad qaysi savollarga javob beradi o'zi? Xo'sh, biznes rejani tayyorlash va uning ko'rsatkichlari haqida gapiradigan bo'lsak, u birinchi ishni nimadan boshlash kerak degan savolga javob beradi. Ikkinchi savol, u samarali ishlab chiqarishni qanday tashkil qilish lozim? Uchinchisi esa, birinchi foyda yoki daromad qachon olinadi? Investor va kreditorlar bilan qachon hisob-kitob qilish mumkin? Xo'sh, bu savollar ishning nimadan boshlash kerak? Agarda siz faoliyatingizni yangi turdagi xizmat yoki tovarlarni ishlab chiqarishdan boshlagan bo'lsangiz, hozirgi bozor holati va shu tovar yoki xizmatga bo'lgan talabni o'rganishingiz va ularning kelajakda qaysi narx bilan chiqishingiz, nimalar amalga oshirishingiz, raqobatchilarning soni nechta ekanligi va siz ulardan qanday ustunlikda ekanligingiz haqidagi savollarni qadamma qadam o'rganib, tahlil qilib borasiz. Xo'sh, keyingi savolimiz esa samarali ishlab chiqarish qanday tashkil qilish lozim? Samarali ishlab chiqarishni tashkil qilish jarayonida bu faoliyatni bir necha yildan buyon faoliyat yuritayotgan, lekin amalda bozorda qandaydir ulushga ega bo'lmagan yoki ulushga ega yanada bo'limini kengaytirish, bozordagi o'zining ko'rsatkichlarini yaxshilash va bozorda uning mahsulotiga bo'lgan talabning yuqoriligi sifatli u o'z bo'limini rivojlantirish, kengaytirish maqsadida yana nimalarni amalga oshirish mumkin kelajakda va o'ylab ko'rishni nazarda tutilgan. Birinchi foyda yoki daromad qachon olinadi? Birinchi foyda, bilamiz, tadbirkor o'z xarajatlarini birinchi faoliyatiga kiritayotgan vaqtda uning daromadi qaysi muddat oralig'ida olishi va u o'sha muddat oralig'ida qilgan xarajatlarning samaradorligi yuqori bo'ladimi, ya'ni yuqori daromad kira oladimi degan savollarga javob beriladi. Xo'sh, investor va kreditorlar bilan qachon hisob-kitob qilinadi? Xo'sh, biznes reja o'z maqsadi investitsiya kiritish, kredit olish maqsadida biznes reja tuziladi. Shu sababli albatta investorlar va kreditorlar bilan qachon hisob-kitob qilish muddati biznes rejada ko'rsatilgan bo'lib, u bir yil jarayonida biznes reja tuzilgan bo'lsa, o'sha qaysi muddatda daromad olishiga ko'ra uning foizlarini berish yoki olingan qarz miqdorining ta'na uzilishi haqida ko'rsatilgan bo'lishi shart. Xo'sh, biznes reja tuzishda e'tibor qilinadigan shartlar quyidagilar hisoblanadi. Xo'sh. Birinchidan, biznes rejaning obyektiv baholanishi erishish kerak.
Xoş. Investor yok ki başka manfaatdar şahsların özgü gerekli malumatlarına kadar topuş için bölümlerini bölünmüşü lazım. Xoş. Bizi sürece profesyonel ve sadda düşünmeli olsan bölüşü gerek. Tayyorlashda korxonaning bo'sh rahbari albatta qatnashishi shart. Chunki investor, bank yoki boshqa moliya rahbari qatnashmasa, shubha uyg'onadi. Biznes to'g'risidagi maxfiy ma'lumotlar tarqalmasligi lozim. Xo'sh, ushbu sxemada ko'rib turganingizdek, biznes rejaning professional va sodda tushunarli oson bo'lishi kerak degan jumlaga ko'proq e'tibor qaratishingizni so'raymiz. Sababi biznes reja juda ham sodda, lekin professional darajada tuzilgan bo'lishi kerak. Har bir investor yoki bank xodimi sizga kredit ajratmoqchi bo'lsa, sizning faoliyatingizga to'la-to'liq ma'lumotga ega bo'lib, lekin shu tarzda juda ham maxfiylashgan, ya'ni siz o'sha mahsulotingiz haqidagi yoki bir qanaqadir ishlab chiqarishingiz haqidagi qisqacha ma'lumotlar kiritib berishingiz kerak va uni masalan donada bozordagi ulushingiz, siz qayerda o'sha mahsulot sotishingiz degan tushunchalarni kiritmagan holatda shakllantirgan bo'lishingiz ham mumkin. Xo'sh, bu biznes rejaning juda chiroyli, mukammal, lekin juda maxfiy ma'lumotlar tarqalmagan holda shakllantirgan bo'lishi shart. Va u haqqoniyligini ta'minlash maqsadida biznes reja taqdimoti jarayonida rahbar, korxona rahbari o'sha davrda prezentatsiya vaqtida aniq bo'lishi shart. Sababi rahbarning mavjudligi o'sha biznes rejaning kelajakdagi qarzdorlik mas'uliyatini rahbar his qilayotganligi va kelajakda albatta bu berilgan qarz to'lanish qobiliyatiga ega ekanligini tasdiqlab turadi. Biznes reja ko'rsatkichlari, ishlab chiqariladigan mahsulot nomenklaturasining va uning hajmi haqida ma'lumot berishi kerak. Ishlab chiqariladigan mahsulot va xizmatning nomenklaturasi uning va hajmiga, biz nomenklatura deganda umuman pasport hisoblanadi. Chiqariladigan mahsulotning uning tarkibi, nimadan tashkil topganligi va o'zi nima maqsadda ishlatilishi, undan naflilik darajasi qanaqa, jamiyatda qanday manfaat keltiriladi va o'sha chiqariladigan mahsulot va xizmatlardan qanday manfaatdorlik mavjudligi va u qancha hajmda chiqarilishi haqida. Mahsulot xizmatlarni sotish hajmi bu davrga hisoblanib chiqarilgan tovar va xizmatlarni daryo mobaynga to'g'ri taqsimlash shart. Sababi bizda chiqariladigan tovar va xizmatlar mavsumiy hisoblanishadi. Mana bir davrda ko'rsatiladigan xizmatlar bir davrda o'sha xizmatlarga bo'lgan talab mavjud bo'lmasligi mumkin. Shu uchun biznes reja tuzayotgan vaqtda ishlayotgan faoliyatining 6 oy muddatini ko'rsatilmaydi. U 1 yil mobaynida, ya'ni unikoy mobaynida shu mahsulotlar yoki tovar va xizmatlar ko'rsatiladi va ana bu miqdorda deb ko'rsatilishi kerak. Xo'sh, mahsulot va xizmat birligining tan narxi har bir inson tushundiq yaratilgan tovar va xizmatlarning ularga ketgan mehnat sarfi va qilingan xarajat sarfiga qiyosli tarzda tan narx chiqariladi. Xo'sh, foyda va daromad. Daromad va shunda qilingan xarajatlarning bozor narxida tan narxining bozor narxi bilan o'rtasidagi farqda bu foydaki daromadga olib keladi. Xo'sh, kategoriyalar bo'yicha xodimlar soni. Boshqa kategoriyalar bo'yicha xodimlar soni korxonadagi faoliyat yuritadigan oliy ma'lumotlilar, tajribali shaxslar, tajribali xodimlar va ular ko'rsatadigan tovar va xizmatlarning sifatli darajasining yuqoriligi va u xizmat yoki tovarning malakali bo'lganliklari sababli qisqa muddatda ishlab chiqarilishi, qisqa muddatda xizmat ko'rsatish sifatining darajasining yuqoriligiga bog'liq hisoblanadi. Xo'sh, mehnat haqi to'lash fondi o'rtacha ish haqi darajasi. Bu ham ta'sir qiladi. Sababi agarda siz kategoriya bo'yicha xodimlarni qabul qilgan bo'lsangiz va ularning qobiliyatiga ko'ra maosh to'laydigan bo'lsangiz, ular
gör, mehmet haqqı ötürüş fondu təşəkkül edirsiniz ki, və ötüç iş haqqı dərəcəsini belirləşiniz ki. İkincisi isə ələmə alaqların xəcmi ümumi qruplar büyükəm. Ələmə alaqların xəcmi torxuna fəaliyyətidən borladigan xərcətlər sərf edilir. Yəni, bu faqat işləb çıxarış qıbı olub sablanadır. İşləb çıxarış cərəninde ələmə alaqlar pul tavarı pul görünüş taqsablanın yana qaytıb tavar görünüşe gelişi ve tavarda yana bozulgu çıxarılıp pul görünüşe qaytıb bozulgu korxanılı gelişi nazarda tutuladı. Xoş, indi biz biznes rejiye bölümlerine toxtalamız. Biznes rejiye özü ayrım adabiyyatlarda 9'da, ayrım adabiyyatlar 12'de de belgeler verilgen. Xoş, heç bir xato emas. Yani biz işləb çıxarış yoki xizmat göstərtiş fəaliyyətini görürük. Bu bölümler qısqargan bölümünü qısqarmaydı. Bu bölümlərinin qaysıdır bölümü onun tərkibini qırıb ikidə bölüm birdə görmüşdü. Əgə bölüb qoşmadı. Yani şu fəaliyyətdən gəlib çıxan halda şu üçün 9-da bölüşmək. Yoki fəaliyyətin cərəyanı yürük sənayət korxanaları bölsə və onun faoliyati juda ham keng doirada tashkillashtirilgan bo'lsa, u 12 bo'limdan ham tashkil topgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, birinchi bo'limga qaytamiz. Biz rejaning tarkibi birinchi bo'limi bu rezyume, ya'ni qisqacha sharh. Bu jarayonda odatda ko'pchilik investorlar kreditlarning biznes rejaning qisqacha sharhi qiziqtiradi. Bu bo'limda biznes loyihaning muhim xususiyatlari va afzalliklari ko'rsatilishi zarur. Xo'sh, ikkinchisi mahsulot xizmat tarixi. Ushbu tarkibda bo'limda korxona mahsuloti xizmati qaysi ehtiyojlarni qondirishiga qaratilganligi va ularning raqobatchilari mahsulot xizmatlaridan nima bilan farq qilinishi hamda qanday daromad foyda olish mumkinligini bayon etadi. Xo'sh, ikkinchisi mahsulot xizmatlarining bozorini o'rganish. Bu bo'lim iste'molchilar doirasini mahsulot xizmatlari bozori sig'imini va tegishli ravishdagi ularni ishlab chiqarish va sotish hajmlarini ular uchun zarur resurslarni aniqlash imkonini beradi. Raqobatchilarni baholash bo'limi. Biz rejimni ushbu tarkibida bu bo'lim raqobatchilarni tahlil etish va boshlanadi. Unda raqobatchilar va ulardagi ish holati barqaror rivojlanayotganligi yoki faoliyatning suslashayotganligi, turizm va mehmonxona xo'jaligining korxonalari mahsulot xizmatining raqobatchilarining xuddi shunday mahsulot xizmatlaridan foydalanishi, yangi raqobatchilarning paydo bo'lishi ehtimolini borligi va hokazolarni o'z aks ettiradi. Ya'ni biz bu jarayonda raqobatchilarni o'rganishimiz jarayonida ko'ramiz, hududiy mamlakat miqyosida emas, siz faoliyatingizga qarab, faoliyatingizning kengayishiga ko'ra raqobatchilarni o'rganishingiz mumkin. Qaysi bozorga chiqishingiz, masalan, hududiy, mahalliy, xalqaro bozorlarga chiqayotganingiz, albatta xalqaro darajadagi raqobatchilaringizni o'rganasiz. Agar hududiy bo'lsa, o'sha hududlar orqali o'rganib chiqasiz. Mahalliy bo'lsa, shu yashab turgan hududingizdagi shu faoliyatlashuvchi tadbirkorlarning faoliyatini o'rganib chiqasiz. Xo'sh, biznes rejaning quyidagi tarkiblari mavjud: marketing strategiyalari. Ya'ni biz quyidagi mahsulot hajmini o'rgandik, mahsulotga ketadigan xarajatlarni o'rgandik, raqobatchilarni o'rgandik, bozor tarkibini o'rgandik va biz marketing strategiyalarini qo'llashimiz kerak. Bu jarayonda biz marketingni ikki tomonlama o'zaro aloqalardan iborat bo'ladi. Bozorni va mumkin bo'lgan xaridorlarni chuqur o'rganish, mahsulot xizmatini har tomonlama solishtirish va mumkin bo'lgan xaridorlarga sotiladigan narsalarni ishlab chiqarishdan iborat hisoblanadi. Bunda biz SWOT analizimiz, raqobatchilar o'rganishimiz jarayonida SWOT analizi qilib boramiz va mahsulotimizning afzalliklari va kamchiliklari, yutuqlari va kelajakdagi nimalarni o'rganib chiqqan holda biz mahsulotimizni qanday bozorga chiqarish strategiyasini o'ylab topamiz. Xo'sh, ishlab chiqarish rejasi, xo'sh, marketing strategiyalari orqali biz mahsulotimizni qaysi bozorga chiqarishimiz va qanday narxda chiqarishni ko'rgan bo'lsak, ishlab chiqarish rejasida esa turizm va mehmonxona xo'jaligi korxonalarining mahsulot xizmatlarini ishlab chiqarish jarayonini o'z ichiga oladi. Bunda potensial xaridorlarga kerakli hajmda
turistik mahsulot xizmatlarini öz vaqtida ishlab chiqarish imkoniyati mavjudligini ko'rsatadi. Xo'sh, tashkil etilgan biz tijaning bunday tarkibi ham mavjud. Bunda tadbirkorning ushbu turizm biznesini kimlar bilan tashkil etishi mo'ljallanayotganligi va ular bilan muvaffaqiyatli faoliyat yuritish imkoniyatlarini tavsiflaydi. Xo'sh, moliyaviy reja bu bo'lim biznes rejaning oldingi bo'limlaridan qabul qilinadigan qarorlarning qiymat ifodasidagi mumkin bo'lgan natijalarni umumlashtiradi. Ko'rayotgan bo'lsak, biz tashkiliy rejada tadbirkorning ushbu turizm biznesini kimlar bilan tashkil etishini mo'ljallayotganligi va ular bilan muvaffaqiyatli faoliyat yuritishda to'g'ri o'z faoliyatini to'g'ri yuritayotganligi va ishlab chiqarish jarayonida nimalarga e'tibor qaratganligi va hamkorlar shu xizmat va shu faoliyat bilan qiziqishini ko'rsata olish kerak. Moliyaviy rejada bu bo'lim biznes rejaning oldingi bo'limlaridan qabul qilingan qarorlarning qiymat ifodasi mumkin bo'lgan natijalarni umumlashtiradi. Ya'ni biz nima maqsadda biznes rejani tuzdik va uning maqsadi jarayonida olgan pul massasini qaysi bo'limlarni rivojlantirish va o'sha bo'limlarda ketadigan xarajatlar sarfi kelajakdagi unda olinadigan daromadlarni ko'rsatib beradi moliyaviy rejada. Xo'sh, biznes reja o'zi muddatli hisoblanadi. U uzoq qisqa muddatli biznes rejalar mavjud muddatiga ko'ra. Hozir biz tarkibini ko'rib chiqdik. Muddati qisqa muddatli rejalar bu juda ham mana 1 yildan 3 yilgacha uzoq muddatli 15 yilgacha tashkil etadi uning faoliyatiga ko'ra. Xo'sh, mavzumiz yakunlandi. Manimcha biz yaxshi natijaga erishdik. Biznes reja to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Qanday tuzish va uning tarkibi tuzilishlari nimalardan iborat ekanligi haqida to'liq ma'lumot berdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.